keyingi savol uch ikki bir bir yuz o'n bir gramm kalsiy ishqoridan bir yuz kalsiy xlorid olingani ma'lum bo'lsa raksiya unimini toping deb savol berildi Xo'p, bevosita reaksiyani yozishga o'tsak bu yerda reaksiyani to'liq bermagan prosta kalsiy ishqoridan ya'ni kalsiy gidroksiddan kalsiy xlorid olindi deb aytildi shu ikkita ma'lumot bor bo'ldi shu yetadi bizaga raksiyani yozib olishimiz uchun raksiya birga bir muhimi nima bu yerda kalsiyni teng bo'lishi kalsiy bitta bu buyoq tarafda ham bitta shuni hisobga oldik yetarli ho'p kalsiy gidroksidni massasini bizda aytyapti bir yuz o'n bir gramm olingan kalsiy xloridni massasini ham bir yuz o'n bir gramm deb aytildi savol so'ralyapti unum qancha deb ho'p demak har ikkala holatda biza mol olishimiz kerak demak kalsiy gidroksidni ham kalsiy xloridni ham oldingi misolda ham ko'rib o'tdik a e. demak biz kalsiy gidroksidni molini olsak 74 ga bo'lamiz malyar massasiga shunda bizda bu mol kelib chiqadi 1.5 mol. Demi, mol kalsiy xloridni malyar massasi 111. buni bo'ladigan bo'lsak 1 mol chiqadi demak 1 mol amalda chiqqan modda amali deb yozib qo'yaman Xo'p, endi biza nazariyni topishimiz kerak 1.5 mol kalsiy gidroksid bor ekan dastlab kalsiy xloriddan qancha olinadi o'zi reaksiya ga 1, to'g'rimi koeffitsiyentli navbatga olinyapti manabu 1 bir birligi demak ga 1 reaksiya bo'lsa demak 1.5 dan 1.5 chiqish kerak edi to'g'rimi bu 1.5 mol nazariy demak unumni topishimiz uchun demak unum barobar bizada amalda chiqqan bir nazariy bir yarim edi demak ko'paytirishimiz kerak yuzga bu to'g'ri keladi oltmish olti butun yetti foizga demak reaksionimi oltmish oltiyu yetti foiz bo'lgan ekan